Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar sizni oshqozon yarasi xastaligi bezovta qilayotgan bo'lsa, quyidagi malhamni tayyorlab iste'mol qiling. 30 gram shirin bodom mag'ziga 1 dona achchiq bodom mag'zi qo'shib, yanchib, 100 gram sut va 50 gram qaymoq aralashtiriladi. Aralashmani oshqozon yarasi xastaligi bor kishi kuniga 2 mahal ovqatlanishdan 30 minut oldin iste'mol qiladi. Bu malhamni oshqozon yarasi xastaligidan forig' bo'lguncha iste'mol qilish mumkin. Kanalimizni kuzating va siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'lish uchun YouTube'dagi Hayron o'z kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.